Servisda ishlar davom etadi. Mana xudo xolisa Sonata motorda muammosi bor. Kia bu ham motorda muammosi bor. Bu Elantra hech qayta muammosi yo'q. Seltos motor ochilgan. Kia bu ham xajaynini kutyapti. Bu pikap olib kirolmadik. Qor ajoyib. Hop, MG tashlab ketishgan. MG olib qolganmiz, mashina qaltirayotgan ekan. Xizmatlar bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa MGni ochdik. Mashinada qaltirash bor. Buni hozir diagnostika qilib tekshirib ko'ramiz. Hop. Sizlar ungacha videoga like, kanalga podpiska bosib turinglar. Bunda muammolar. Так, ABS yongan, TPMS. Bu mana скользящий qachonki propusк bo'lsa, или ESP xullas. Bu mashinani выравнивание qilishga javob beradi. Ko'rib tekshiramiz endi. Assalomu alaykum xabarga. Kuninglar xayrli va barakotli o'tsin. Hop, mashinamizning ishlari ham bitdi. Motorda qaltirash yo'q, idealniy. Hop, bunga qilingan ishlar ikkinchi silindrga propusк berayotganda 3 bilan svechilari ham yangi, katushkalari ham yangi qo'yilgan ekan. Ikkinchi silindr svechi katushkasi bilan 3 almashtirdik, perekit qildik, to есть joyini o'zgartirdik. Endi yurib ko'radi. Yurib ko'rib, bir tekshirib diagnostika qilib ko'ramiz. Videoga like, kanalga podpiska. Xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar.